Alô? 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 Kim ha? Hiç kim cevap vermedi. Alaka üzülüp kaldı şekilli. Sen hazır ayolingni gaplariga ishondingmi? Seni oldingda javob bera olmaydi-da albatta. Bu 100% xotiningga bildirilgan shartli belgi. Tushunmadım. Nega gapirmasa qo'ng'iroq qiladi? Men qayerdan bilaman? Shunchaki go'shakni ko'tardim. Hech kim javob bermadi. Bir e'tibor bergin, qara. Ayoling o'zini qanaqa tutyapti? Savol berganingda yuzi qizardi. Esingdami, sen doim ishdan vaqtli kelganingda shunday qo'ng'iroq bo'ladi. Telefon jiringlaydi va gapirmaydi. Bo'shashma, latta bo'lma. U seni laqillatyapti. Senga hech kim javob bermadimi? Yoki bu jazbaningning maxsus belgisimi? Balki buni tasodif dersan. Doim men ishdan uyga erta kelganimda albatta qo'ng'iroq bo'ladi. Hech kim gapirmaydi. Dadasi, nimalar deyapsiz? O'ylab gapiryapsizmi? Axir kimdir adashib tushib qolgan bo'lishi mumkin-ku. Shunaqa ham yomon xayolga borasizmi? Sen o'zingni go'llikka solma. Baribir buni tagiga yetaman. Ering seni sodda va go'l deb o'ylayapti shekilli. Shuncha yil eringa sadoqatli bo'lsang ham osonlikcha seni yomon ayollar qatoriga qo'shib qo'ydi. Bu gapi uchun eringa bir narsa demaysanmi? O'zingni shunchalik xo'rlatib qo'yasanmi? Hali shunaqami? Siz meni xohlaganingizcha ayblaysiz. Men esa jim eshitib uzr so'rab o'tiraman, shunaqami? Bilaman, siz bu gaplarni ataylab gapiryapsiz. Ha, balki bu qo'ng'iroq qilgan sizni jazmaningizdir. Meni ovozimni eshitishi bilan go'shakni qo'yib qo'ymadi. Har kuni tuni bilan do'stlarim bilan deb chiqib ketasiz. Xudo biladi, qayerlarda yurib kelasiz. Nima? Sen meni ayblab qutulib qolmoqchimisan? Qachon men uyga qo'ng'iroq qilsam, telefon albatta band bo'ladi. Tushunmadim. Siz yana mendan gumon qilyapsizmi? Agar siz menga ishonmasangiz, nega menga uylandingiz? Ey, o'zi shu savol meni ham qiynab turgandi. Yaxshi. Agar sizni qiynayotgan bo'lsa, javobimni bering. Nima? Agar senga shu kerak bo'lsa, 60 marta javobingni beraman. Tushundingmi? Chunki shayton oralarini buzishga urinadi. Albatta, shayton insonga ochiqdan ochiq dushmandir. Isro surasi 53-oyat.